Kontrakt bo'yicha milliy armiyamiz saflarida xizmat qilmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz diqqatiga. Mudofaa vazirligida nomzodlarni saralash bo'yicha raqamlashgan inson aralashuvisiz, mutlaqo shaffof tizim yaratilgandan xabaringiz bormi? Ishga kirishni xohlagan nomzodlar dastlab may.gov.uz orqali ariza topshiradi. Ularning ma'lumotlari va kerakli hujjatlari integratsiyalashgan tizimlar orqali avtomatik tarzda shakllantiriladi va yuklab olinadi. Mutaxassisligi, ma'lumoti, yoshi va shu kabi ko'rsatkichlari mos kelgan nomzodlar bilan raqamlashgan tizim orqali saralash tadbirlari o'tkaziladi. Nomzodlarning jismoniy tayyorgarligi hech qanday inson aralashuvisiz, sun'iy intellekt yordamida maxsus platforma orqali qabul qilinadi va shu zahoti baholanadi. Jismoniy tayyorgarlikdan ijobiy baholangan nomzodlarning psixofiziologik xususiyatlari Prezident huzuridagi boshqaruv samaradorligi agentligining argos.test.uz platformasiga joylashtirilgan test sinovlari orqali o'rganiladi. Nomzod tomonidan belgilangan har bir javob kompyuterda qayd etilib boriladi va vazifani yakunlagandan so'ng natijasi e'lon qilinadi. E'tibor qiling. Test yakunida nomzodlar ro'yxati va natijalari to'g'risidagi qaydnoma inson aralashuvisiz avtomatik shakllanadi. Saralash sinovlari yakuniy natijalariga ko'ra bayonnoma maxsus platformada avtomatik tarzda to'ldiriladi. Eslatib o'tamiz, barcha saralash tadbirlari markazlashgan holda Mudofaa vazirligi markaziy apparati mas'ul xodimlari tomonidan amalga oshiriladi. Ishga kiritib qo'yishni va'da qilib, pul talab qilgan kimsalarga aslo ishonmang. Chunki imtihon jarayonlariga hech kim aralasha olmaydi. Firibgarlarning firibiga aldanib, jinoyatga sherik bo'lib qolmang. Unutmang, bizda barcha xizmatlar mutlaqo bepul. Murojaat uchun telefonlar 71 kodi bilan 269 80 19, 50 kodi bilan 030 80 19.